Olamiz, sotamiz kanalimizda Toyota Prado 150 talik sotuvimizda. Mana, ko'rishinglar mumkin, mashina zo'r holatda, haqiqiy katta bahaybat mashina. Mashinani краска lari top toza, olib haydash uchun tayyor. Yangi to'rtta diska balonlar qo'yilgan. Mana, 150 talik. Yaqin o'rtog'ingiz tashlab ketishi mumkin, lekin bu mashina sizni ko'chada tashlab ketmaydi. Haqiqiy yapon sifati. Salonlar полностью перетяжка bo'lgan. Mashinani пробег i 189 000 kilometr yurgan, kam ko'stlar yo'q. Motor, ходовой lari zo'r holatda, motorlari, ходовой lari soatda ishlab turibdi. Полностью ходовой qilingan, полный шумоизоляция qilingan, to'rtta diska balon taqilgan, краска lari top toza. 2012 yilda ishlab chiqarilgan. Bu mashinani narxini olamiz, sotamiz kanalini klientlari uchun 32 ming dollar qilib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, pastda nomer qoldiraman, bemalol telefon qilib baraka qilishinglar mumkin.